Assalomu alaykum hammaga. Bugun Yashnarbek akamizning obyektiga kelganmiz. Hozir bir qator obzor qilamiz. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Savol va fikrlar bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozasizlar. Qani bo'lmasa boshladik. Assalomu alaykum Yashnarbek aka. Alaykum assalom. Islombek keling. Keldik. Qani bir obzorda ko'raylikchi bir. Bu yerda nima ishlar bo'lgan aka? Qanaqa nima bo'lgan? Bir tushuntirib berasizmi? Xonadon uka birinchi radiator bilan jihozlangan. Isitish tizimi. Keyin to'pli pol bilan jihozlangan. Asosan kotol o'zimiz paxtabotimizda kotol. Chempion, laqabi chempion kotol. Laqabi chempion. Kotolga ishonamiz, kotol o'zimizga. Xo'p. Qilingan ishlarimiz bu yerda. Gidrokollektor. Biz ham eng zo'ri demaymiz o'zimiz. Bizdan ham zo'rlari bor. Lekin Alloh bergan kasb, ilmi bo'yicha qildik. Radiatorimiz bor. To'pli polimiz bor. Radiatorimiz Aqua Classic oddiy o'zimiz radiatorlardan 120 kvadrat atrofida bor. Radiator isitadigan joyi. Sanuzel, mehmonxona, yotoqxona, yana mehmonxona shunaqa. To'pli polimiz 85 kvadrat to'pli pol bilan jihozlangan. Bu yerda qiziqarli joyini aytaman sizga Islombek. Qiziqarli joyi uka qish mavsumida kotel yoqilish boshlanganda, отопительный sezon boshlanganda issiq suv mutlaq tekin bo'ladi. Ya'ni qanday? Kosvinli bollerimiz bor. O'chish turibdi, mana. Ko'rsatgan. Ana issiqlikni ko'rsatib xolos. Tok rasod qilmayapti hozir, tok iste'mol qilmayapti. Issiqlikni koteldan olyapmiz. Chevis koteldan. Ha. 4 oy qish bo'lsa, 4 oy kotel yoqsangiz, issiq suv mutlaq tekin. Yana bitta narsani eslatib aytib o'tay. Mana shu narsalar, mahsulotlar eng zo'rlari desak ham bo'ladi. Bular hammasini faqat Musanda topasizlar. Musanda bor. Like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Undan tashqari deydi ishga. Hop, separator qo'yilgan, ishlamator. Qisqasi ishda eng zo'ri bo'lgan. Klientga nima desa aytgan, olib bergan, biz do'konimizda qilib berganmiz. Kimga shunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa, bemalol biz do'konimizga tashrif buyuraverasizlar. Usta akamiz nomerlarini yozib qo'yamiz. Kimga xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar.